Men Saidov Turaxon G'ayrat o'g'li, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektoriman. Bugun biz o'zbekona milliy xorazmcha tuxum barak taomini tayyorlaymiz. Bunda tayyorlashda menga yaqindan singlim Nafisaxon va Marjonaxonlar yordam beradi. Bunda bizga tayyorlash uchun kerak bo'lgan masalalarni aytib o'tamiz. Bizaga birinchi un, tuxum, sariyog, sut, suv qatiq kerak bo'ladi. Taomimizni tayyorlashni boshlaymiz. Demak, hozir biz birinchi navbatda ovqatimizni, xamirni tayyorlab olamiz. Keyin tuz solamiz. Bir osh qoshiq tuz. Keyin ichiga tuxum solamiz. Keyin un solamiz. Endi solingan masalliq bilan yaxshilab aralashtirib, xamirni tayyorlaymiz. Mana hozir xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni ichiga solinadigan masalliqni tayyorlaymiz. Ovqatimizni ichiga solinadigan masalliqni tayyorlashda birinchi navbatda yog', ya'ni pistyog' bo'lsa ham bo'ladi. Bizda hozir sariyog' bo'lgani uchun sariyog'ni birinchi eritib olamiz. Ana sariyog'imizni ham eritib oldik. Endi tuxumni chaqib ichiga sariyog' bilan aralashtirib, masalligimiz tayyorlanadi. Mana hozir 10 ta tuxum chaqdim. Endi har bitta tuxumimizga 2 ta osh qoshiqdan solinadi. Buni o'zi retseptida keltirilishicha, bu 1 ta tuxumga 2 ta osh qoshiq sut solinishi kerak. Biz o'shuning uchun 10 ta tuxum chaqildi. 10 ta tuxumga 20 ta osh qoshiq sut solindi. Endi buni ichiga tuzini ham solamiz. Eritilgan yog'imizdan, ya'ni sariyog'imizdan 3 ta tuxumga 1 ta osh qoshiq sariyog' solinadi. Mana masalligimiz ham tayyor bo'ldi. Endi bu masalligimizni xamirni ichiga solish uchun xamirni yoyib olamiz. Keyin bo'lganini davom ettiraveramiz. Dumaloq qilib yoyib oldik, keyin buni bukladik. Buklaganimizning sababi vaqtdan yutish uchun buklaymiz. Xamirimizni yoyganda qalinligi 1-2 cm atrofida qilib yoyib olamiz. Hozir buni piyola yordamida kesamiz. Dumaloq qilib kesayotganimiz sababi bukishga qulay bo'lishi uchun kesamiz. Hozir bu xamirimizda buklaganimiz uchun 4 ta chiqadi bundan. Mana hozir biz qozonimizga 4 litr miqdorida suv soldik. Endi o'sha 4 litr suvga 2 ta osh qoshiq tuz solamiz. Endi suv qaynagandan keyin qozonga masalligimizni
Mana endi suvimiz ham qaynab oldi. Uzolmoqchamiz. Qaynagan suvga endi yog'da tayyor bo'lgan masalalarni tashlab olamiz. Tayyor bo'ldi. Endi sekin uni suzib olamiz. Buni endi xohishga qarab qatiq yoki sariyog' bilan ham iste'mol qilsa bo'ladi. Taomimiz ham tayyor bo'ldi, yoqimli ishtaha.